Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimizda omonatchilar. Molda ola порода ismi, российский порода ismi. Xullas, hamma variantimizdan bor. Российский to'qol, stakan tuyoq, xullas, novasimizgacha bor. Hammasini ekranda ko'rsatib o'tib ketamiz. Nurbek akamiz arzonchi har safar. Azamatjon, siz so'radingiz, hammasini ham kelib qo'ydik. Biz so'raq hammasini ham kelib qo'ydingiz. Buni birma-bir narxi bo'y-pastlarni aytaylikchi. Mana российский mollarimiz, toza российский mana. Toza российский mollarimiz. Oyoq qo'l uzun. Oyoq qo'l uzun ko'ryapsizlar. 15 plyusda kelyapti. 115 plyusda kelyapti. 18 million qolsin siz obunachilaringiz. 18 million olamiz obunachilar. Xayri bor yana. Xayri bor. Buni qancha deyapsiz? Bu xudo xohlasa bo'g'oz. Bu bo'g'oz. 20 million so'm kam bor. 20 million so'm kam bor. Telefon qilsin, yana o'tib beramiz. Telefon qilsa yana o'tib beramiz. Uchinchisiga mana gibridimiz. 125 plyusda. 125 plyusda. Azamatjon, mana shu 23 demoqchi edim. Bitta gap gapiring. Siz obunachilaringiz 22 million so'm. Olsin mazza qilsin. Olsin maza qilsin. Xohlasanglar ko'rib maza qilin. Xohlasangiz olib maza qilsin. To'rtinchisi mana. To'rtinchisiga. Xudo xohlasa bu shvedimiz to'qol variantida. Shvedimiz to'qol varianti. 25 plyusda. 125 plyusda hurmatli obunachilar ko'ryapsizlar. Narxlari- Usti boshlarni oq tumshuq. 22 yarim aytmoqchi edim, siz obunachilaringiz 22 million so'm. Telefon qilsin yana kam bor. Telefon qilsa Azamat Uzdan ko'rdi desa yana kam bor. Endi buni novvasi qancha deyapsiz? Beshinchisi endi novvosimiz. Buni bo'yi 125 plyusda. 125 plyusda bo'yi. 22 million so'mga olsin, ya telefon qilsin, xayriga o'tib beramiz. Qancha o'tib berasiz eriga? Xayriga 500 ming o'tib beraman. Bor baraka. Endi Mana. obunachilar osillarga Oltinchisiga mana pul yengildan oltinchisiga puli yengildan so'raganlarga Ya, obunachilar to'qol. ko'ryapsizlar. Kichkina buzoq. Narxini Bitta bomba olib gapiring. So'ramaydigan, netmaydigan gapiring. 13,5 million so'mga oddiy bo'lib dostavkasi Lekin ketdi. bor baraka. Buni dastavkalarni qayercha qilib beramiz bularni ham? Dostavkalar vodiy bo'ylab endi Tog'dan kelishilgan holatda osillarni ahamiyat beramiz. Osillarni ko'ryapsizlar obunachilar. To'rttalar sur yerda qoziq. Bunikini ko'ringlar. Buniki. Ko'ryapsizlar. Qora bu yana ko'ryapsizlar bunikini ham. Bu novvosimiz. Endi og'ilda ham yana mollarimiz bor. Og'ilda ham Yana ko'rsatamiz. mollarimiz bor. Ko'p mollarni chaldi obunachilar. Olib kelishdan to'xtamaymiz biz. Olib kelishdan to'xtamaymiz. Telefon qilishimiz har doim mol bor, har kuniga. Xohlasin olib maza qilsin, xohlasin ko'rib maza qilsin deydi. Mollar Şey bo'ladi. gullardan kelgani mana. Shved zo'ridan originaldan. Stakan tuyoq oq oyoq obunachilar. Buni bo'y past qancha deyapsiz? Bo'y pastlar 1.15 chiqyapti. 1.15 chiqyapti. Narxlar keladigan bo'lsa 18 million so'm kam bor. 18 million so'm kam. Azamat uzdan ko'rdi deyishsa, yana ayrini o'tib berasiz. Yana o'tib beramiz. Mana ola rossiyskiy molimiz. Buni narxini Azamatjon, siz ko'ryapsiz. So'ramaydigan, netmaydigan qilib ayting. Erkak bitta gapda turadi. Erkak bitta gapda turadimi? Ha. 18 million so'mga olsin, va'da bo'lib dostavkasi. Tekin bor baraka. Buni yana bitta buzog'imiz. Oyoq uzun xudo xohlasa, buzoq bu hali. Hali buzoq obunachilar. 4-5 oylik buzoq bu hali. Bo'yini qancha deyapsiz endi? Voy 1.10 plyusda da, bu toza rossiyskiy yedim bola. Bo'yi 1.10 plyusda obunachilar. Yaltirashlarni ko'ryapsizmi? Yaltirashlarni stakan tuyoq, oq oyoq, olo bulo, rossiyskiy paroda tozasi. Narxini sindirib aytdimmi? So'ramaydigan, netmaydigan. Narxini bomba qilaman. Qanchadan? 16 million so'mga olsin. Maza qilsin. Obunachilar 16 million so'mdan olib maza qilsin. Novvosimiz. 1.25 chiqyapti. Bo'yi 1.25 chiqyapti hurmatli Buni obunachilar. narxini narigi novvos qo'ydi-ku. O'sha Ha. narxi ketaveradi. O'sha narxidan ketaveradi. Qancha qo'ydik? 21,5 qo'yganmiz. 21,5. Ikkosini bir jib olsin, Yana da o'tib beramiz. 20 million qilib beraman. Ikkosini agar bir jiga totdim deganga. 20 million so'm bor baraga. Endi ko'ryapsiz. Ama bir jiga oldim deganga. Bir joyga oldim deganga osildan. Tanlab olsa ozgina pilsi bor ustida. Ostidan ko'ryapsizlar obunachilar, to'rttalar to'rt yerda qoziq. Bunikini ko'ringlar. Bunikini ko'ryapsizlar. Endi bularda oyoq qo'llarni yetalab ko'rsatamiz, ha? Xullas obunachilar mollarimiz bepoyon kelaveradi. Buni ko'ryapsizlar. Yurish turishlariga ahamiyat beramiz. Baho beringlar mana molni go'zalidan. Stoykani qarang obunachilar. Stoykani qarang. Stoykani. Ko'ryapsizlar. Stakan tuyoq ola bula. Российский порода. Jana Yurishlarga ahamiyat o'ynab mana. Ko'ryapsizlar. Ola bula. Ikkinchimizni ham chiqaramiz. Hayda bering. Ko'ryapsizlar obunachilar. Molda ham o'ynab turadi qonni. Xudo Qo'yib bersangiz, davangiz bo'lsa yuraveradi. Agar buni-chi, buni yaylovlarga qo'yib berib, boqsa, bu mollar yayraveradi o'zi ham jonivor. Yayraveradi. Bo'g'oz. Ikkinchisiga hurmatli obunachilar, bo'g'ozimiz. Ana. Bo'g'oz obunachilar, ko'ryapsizlar. Yurishlab Stakan tuyoq, oq oyoq yurishlariga, stoykalarga ahamiyat beramiz. Orqa oldilariga ko'ryapsizlar. Jonivorni qaranglar. Yurishlarni qarang. Yurishlarni U yoqda ichida dikillab yurib qoladilar. ko'ryapsizlar. Endi uchinchimizni chiqaramiz, ha, Nurbek aka. Uchinchimizga ko'rsatamiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yana bir bor. Bu kuchimiz yetganlar, yetolmaganlarga aylantiramiz, to'g'ri hisoblanishlar. Bularni endi videoda ko'ryapsizlar. Videoda o'zi yaqqol zo'rligi ko'rinib turibdi. Endi yana bitta buzoqchamiz. Ko'ryapsizlar. Hayda bering. Top tepar, top tepar. Top tepa, xudo. To'qal, bu to'qal. Bu To'qol, puli yengil, oq oyoq, stakan tuyoq obunachilar. Oyoq ichida yurib qolsinmi ham? Oyoq Buni ichida. Dala qap. Buni narxini qancha dedingiz? Buni narxini 14 million. 14 million so'm hurmatli obunachilar. Ko'ryapsizlar, to'qol variantidan. Endi ovuldagilarga ko'rsatamiz hurmatli 5 obunachilar. yashar, 5 yashar bolalar bo'lsamchi, ariqni bo'yiga olib chiqarib, Olib chiqib, dalalada ha, boqib yurishaveradi. ot chopar qilib yurishaveradi.